Mening bilimdon o'quvchilarim. Darsimizga tayyormisiz? Tayyor bo'lsak, matematika darsimizni boshlaymiz. Bugungi darsimiz mavzusi 102 soni bilan 3 sonning ko'paytmasi, 306 soni bilan 3 sonning bo'linmasi ko'rinishidagi yozma ko'paytirish va bo'lish. Aziz o'quvchi, bugun siz darsda xonalardan biri 0 bo'lgan holda 3 xonali sonni 1 xonali songa ko'paytirish va bo'lish algoritmini o'rganasiz. Darsligimizdagi 9-betdagi 1-misolga e'tibor qaratamiz. Sonlarda hammasi bo'lib nechta birlik, o'nlik, yuzlik borligini aytishimiz kerak. 1-bo'limimizdagi son 78 son berilgan. 78 sonida 7 10lik, 8 birlik bor. Aziz o'quvchi, keyingi sonlarda qancha birlik, qancha o'nlik, qancha yuzlik borligini yozib, o'qituvchingizga yuborish esingiz chiqmasin. Ko'paytirishning ustun shaklda bajarilishini qarab chiqamiz. Birinchi ko'paytuvchi 102 sonni, birliklarning tagida ikkinchi ko'paytuvchi 3 sonni. Birliklarni ko'paytiraman. 2 soni bilan 3 sonning ko'paytmasi 6 soniga teng. 6 sonini birliklarning tagiga yozaman. 10liklarni ko'paytiraman. 0 bilan 3 ning ko'paytmasi 0 ga teng. 0 ni 10liklarning tagiga yozaman. 100liklarni ko'paytiraman. 1 soni bilan 3 sonning ko'paytmasi 3 soniga teng. 3 ni 100liklarning tagiga yozaman. Javobni o'qiyman. 306 soniga teng. Bo'lishning ustun shaklida bajarilishini ko'rib chiqamiz. Bo'linuvchi 306, bo'luvchi 3. Birinchi to'liqsiz bo'linuvchi 300lik. Bo'linmada 3 ta raqam, 100lik, 10lik, 1lik bor. 100liklarni bo'laman. 3 bilan 3 ning bo'linmasi 1 soniga teng. 1 ni bo'linmaga yozaman. 10liklarni bo'laman. 0 ni 3 ga bo'la olmayman, 0 ni bo'linmaga yozaman. Birliklarni bo'laman. 6 bilan 3 ning bo'linmasi 2 ga teng. 2 sonini bo'linmaga yozaman. Javobni o'qiyman. 102 soniga teng. E'tibor qarating. 0 ni istalgan songa bo'lganda har doim 0 hosil bo'lgan uchun qisqacha yozish mumkin. Nima uchun bunda yozish mumkinligini tushunib olishga harakat qiling. Berilgan misollarni ustun shaklda yozib hisoblang. To'g'riligini tekshiring. Aziz o'quvchi, hammamiz bilamizki, ko'paytirish amalini bo'lish amali bilan, bo'lish amalini ko'paytirish amali bilan tekshirib o'tamiz. Daftarimizga berilgan misollarni ustun shaklda yozib, hisoblab, o'qituvchiga yuborishni unutmang. Men sizlarga ishonaman. Aqlingni charxla. 1 kilogram guruch yetishtirish uchun 7 tonna suv sarflanadi. 100 kilogram guruch yetishtirish uchun necha tonna suv kerak? Qani hisoblab ko'ringchi. Afarin. 1 kilogram guruch yetishtirish uchun 7 tonna suv sarflansa, 100 kilogram guruch yetishtirish uchun 700 tonna suv kerak bo'ladi. To'g'ri topdingiz. Endi yana 2 ta masalaning javobini daftaringizga yozib, o'qituvchiga yuborib qo'yasiz. 100 kilogram bug'doy yetishtirish uchun 120 litr suv sarflanadi. 400 gram bug'doy yetishtirish uchun necha litr suv kerak? Keyingi masalamiz. 3 kilogram kartoshka yetishtirish uchun 900 litr suv sarflanadi. 1 kilogram kartoshka yetishtirish uchun necha litr suv kerak bo'ladi? Ha bolajon, ikkita masalaning ham javoblarini, yechimini yozib, o'qituvchiga yuborish esingizdan chiqmasin. Kundalik hayotimizda matematika.
Rasmda yer uchastkasining rejasi berilgan. Xo'jayin uning bo'yalgan qismiga karam o'tkazmoqchi bo'ldi. Bitta karamni o'stirish uchun o'rtacha 101 litr suv sarflandi. Agar 1 kvadrat metr yerga 2 tadan karam ekilsa, u holda yer uchastkasining bo'yalgan qismiga necha litr suv kerak bo'ladi? Qani bolajonlar, hisoblashga harakat qilamiz. Birinchi bo'lib nima qilamiz? Bo'yalgan qismning yuzasini topishga harakat qilamiz. To'g'ri bolajon. Endi shu masalani daftarimizga yozib, yechimini chiqarib, javobini hisoblab, o'qituvchiga yozib yuboramiz. Men sizlarga ishonaman. Sizlar xatosiz ishlaysiz. Men topqirman o'yinini o'ynaymiz bolajonlar. 5, 8, 2 raqamlardan eng kichik va eng katta 3 xonali son tuzing. Ularning ayirmalarini toping. Javobdan foydalanib, eng katta va eng kichik sonlarni yozing. Ularning ayirmasini toping. Amallarni 4 marta takrorlang. Endi bolalar, birinchisini hisoblashga yordam beraman. Qolgan 3 marta o'zlaringiz takrorlashga harakat qilasizlar. 5, 8, 2 raqamlaridan eng katta 3 xonali son 852. Eng kichkina 3 xonali son 258. Ayirmasi 594 soniga teng. 594 sonidagi eng katta son 9, eng kichkina son 4. Ayirmasi 5 soniga teng. Agar tushungan bo'lsangiz, qolgan 3 marta ham xuddi shunday hisoblab, daftarimizga yozib, o'qituvchingizga yuborib qo'yasiz. Endi o'quvchilar uyga vazifa, darslikdagi 11-chi betdagi 8-chi misolni daftarimizga ustun shaklida yozib, hisoblab yuboramiz. Aziz o'quvchi, bugungi darsimiz sizlarga yoqdimi? Yoqqan bo'lsa, dars haqida o'z fikrlaringizni o'qituvchiga yuborib qo'yish esingizdan chiqmasin. Aziz bolajon, hozirgi sharoitda siz uyda qolib, o'qituvchining bergan vazifalarini hisoblab, yozib, aytgan topshiriqlarni bajarib, o'qituvchiga yuborib o'tirishingiz kerak. Uydan chiqmaymiz, har doim uyda qolamiz. Siz uchun o'qituvchingiz, uydagi kattalarimiz hammasi kerakli bo'lgan sharoitni yaratib bermoqda. Keyingi darsgacha xayr.